Lan shuni to olishi mumkin. Bu qimormi? Menda muhti yo'q. Siz qaysi yo'nalishda? O'z uyimda tahsil olyapman. Menda kitob va disk bor. Men o'quv markazida tahsil olmoqchiman. Maqsadingiz? Avtomobil yutib olish va ingliz tilini o'rganish. Men chet elga nufuzli universitetga kirmoqchiman, IELTS'dan yuqori ball olmoqchiman va uchinchisi chet elga do'stlarim bilan bemalol muloqot qilmoqchiman va dunyo qarashimni oshirmoqchiman. Kunlik shug'ullanish vaqtingiz? Kuniga 2 soat kuzataman va tinglayman. Men o'z ishini ustalari bilan 3 soat shug'ullanaman va coworkingda yana assistentlar bilan 3 soat shug'ullanaman. Qanday do'stlarim bilan uyga qaytayotganda bo'sh ketmaslik uchun speaking qilib ketamiz. Sizga kim dars beradi? Meni ustozim yo'q. Men faqat kitobni kuzataman va tinglayman. Men chet elda o'qigan, chet elda malakasini oshirgan va IELTS'dan juda yuqori ball olgan haqiqiy ustozlardan dars olaman. Sizda muhit qanday? Menda muhit yo'q. Maqsadimiz bo'lgan do'stlarim hamda haqiqiy ingliz atmosferasiga ega bo'lgan o'quv markazim bor. Bundan sizga nima foyda? Ingliz tilini o'rganishim mumkin va noshni yutib olishim mumkin. Ingliz tilini puxta o'rganaman va dunyoqarashimni kengaytiraman.